Mut hish fojia, 30 kishi vafot etdi. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin. Tezkor yangiliklardan xabardor bo'lish uchun podpisatsiya va like tugmalarini bosib qo'yishni unutmang. Joriy yilning 18-iyul kuni tushdan so'ng Turkmanistonning Bekreven xiyobonida yirik baxtsiz hodisa yuz berdi. Xalq xotirasi yodgorlik majmuasidan qaytayotgan askarlar kolonnasi avtohalokatga uchradi. Bu haqda Asia Plus xabar berdi.